Dilşod. Bunu yerine çırak katta yok kadar ben bilmiyorum. Vakti abi kişkine abi. Hüt hüt. Cepar fakat teknike geçtirken. Dilşod. Ya kulmeyleme o tenkem yanmam bugün. Kızım de, kızım az. Abi pardon aldı da durup, pardon aldı. Ne maddi samikin, kanakı buç kuyun ilanı kurtar samikin de, anekdotlarını eslep durdum, hayal dedi. İçinde uzun bir işitme gelin bu oraya gelmez akı var. Assalamu alaikum, assalamu alaikum aziz yurttaşlar, payitahtımızın mihmalları. Assalamu alaikum otajonlarimiz, onajonlarimiz, bu yerda o'tirgan mana aziz do'stlar, san'atkorlarimiz. Hammangizlar xush kelibsizlar, qadamlaringizga hasanot. Ukajonim, qadirdonim, sadrlarni bugun bir katta imtihoni, mana shunga bee'tiborlik qilmasdan hurmatini qilib, qadam ranjida qilgan ekansizlar, qadamlaringizga hasanot, xush kelibsizlar deb qolamiz. Rahmat kelganingizga hammangizlarga. O'zi O'zbek xalqi borki, yaxshi niyatli xalq, duogo'y xalq deyishadi. Bu to'ppa to'g'ri narsa. Mana shu birinchi qatorda o'tirgan aziz san'atkorlarimizdan ham niyatlari yaxshi. To'y bo'lsin deb niyat qilishadi. San'atkorlarimizni hurmati, mana shu insonlarimizni sizlarni xizmatingizda iltimos qilardim. Agar mabodoykor qo'lingiz bo'sh bo'lsa, agar joningizga tegmagan bo'lsa, san'atkorlarimiz uchun bitta rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Endi shularning qatorida men ham bir niyat qilardim, shu ukalarimiz yaxshi joylarga kuyov bo'lsin, singillarimiz yaxshi joylarga kelin bo'lsin. Bir namunali oila bo'lsin. Chiroyli shirindan shakar farzandlarni ota-onalari bo'lsin, bersin Xudoyim. Birinchi farzandni yashdi ham bir boshqacha bo'ladi-da. Beribdi endi birinchi farzand. Kuyov bola xursand. Tug'ruqxonaga borgan. Rasa yuvgan yuzini o'ziga kelish uchun tug'ruqxonadan tegi kelib xotin desa endi oynadan hamma qaraydi-da. Shuni fahmlagan kuyotori endi erkalab xotinini ismi bilan chaqiribdi. Wow! Ayoli endi o'zini umr yo'ldoshi qanaq chaqirishini biladi-yu, amallab oynani oldiga kelib, "Voy, adajon, siz yaxshi keldingizmi? Tuzumisiz, qiynalib qolmadingizmi?" "Onajon, sen nima bo'ldi?" "Hasan Husan." "Oy! Kimga o'xshaydi? Kimga? Menga o'xshaydimi?" "Yo'q." "Senga o'xshaydimi?" "Yo'q." "Taniymanmi men?" "O'zingizni bolalaringiz taniysiz." "Kimga o'xshaydi Hasan Husan?" "Bir-biriga." Bitta farzand tug'ilgandan keyin bizda bir ajoyib naql bor. Bitta farzandga 7 mahalla degan bir chiroyli naql bor, ota. Bor shunaqa gap. Endi bir kichkinaroq qilib oladigan bo'lsak, bitta farzandga 7 ta qo'shni ota-ona. Lekin bu sharafli nomga ham munosib bo'lish kerak ekan-da endi. Qo'shnilar ham g'alati hali har xillari bo'lar ekan-da. Xudodan tilab olgan endi bir 5 yilda bittayu bitta farzand. Do'konga makaronga chiqarib olsa 8 soat bo'lganmish, yo'q-da. Keyin xavotir ko'chaga chiqqanlar, xayolga har xil narsalar kelgan, qarasalar qo'shnilari turibdi. Qo'shnijonlar. Qo'shni. Xayollarimga har xil narsalar kelib ketyapti, to'g'risi hozir xavotirga tushib ketdim. Hay, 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 o'zingiz bosing, kenajon. O'zingiz bosing, nima bo'ldi, tinchlikmi? Hali erim keladigan bo'lib qoluvdi, ovqatga unadim. Yog'i soldim, yog' qizidi, keyin ketidan piyozni soldim, sal tillarang bo'lguncha qovurdim-da. Undan keyin go'sht. O'g'lim, yo'qoldi deb eting. Yo'q, buni ketma-ket qilib etish kerak-da, bo'lmasa qo'shnisi tushunmay qolib, noto'g'ri maslahat berishi mumkin-da. Kartishkani soldim, kartishkani so'ngandan keyin sabzini soldim. Yaxshilab qovurib, mazalarini chiqarib, suv sorib, yarim soat qaynatgandan keyin shkaf ochib qarasam, makaron qolmadi.
Ben olgur bittiği bitti farzatım. Ben dükkanı çıkarvardım makaronga. Koşunca 8 saat buldu, 8 saat. Hayalim ki karkıl derselik evaddi kemi yaptı oğlum. Eti ne maksam ikin, ne maksam ikin. Tuhum kuğur koyak alındırmış. Hani eti var? Ya edip, cak hamma koşunluyum unakamaz. Bize de alayı koşunçiliği, tantili, sahilik, kolu açıvlik digen narsa var. Xohlagan eşigiz, begina xonadon bo'ladimi, darvozasini borib taqillatib, assalomu alaykum, bir pela suv bering desiz, xohlagan xonadoningizda bir pela suv olib chiqib beradi. A Germaniyada bir pela suv so'rab ko'ring, beramikan. Nima bermaydi, bilasizlarmi? O'zbekchani tushunmaydi ular. Suv so'ragan, cho'llagan, cho'ldi imilab qoladigan ahvolda. Amallab kevassı çoğullu ortasında bittesi lato koyup boyun bak galis tuz attır gelmiş hey. Kelin oke galis tuzla bar birinci kol uzun bapke gelmem bir milyondan bittesi okacan kelin. Galis tuz kereme su verin brother. Yo oke su yok lakin galis tuzla bar halesiz. Ben 950 bin kibirem oke sizge uzun bapke gelmem. Su verin. Yo, mende su yok ki, lakin 2 kilometre nereye borsangiz, o'sha yerda kafe açılgan. Ben hem chaqasam, o'sha yerga borib ichib kelaman. Rahmat. Ketganlar. 2 soatdan keyin emaylash tugur, yerda yotib sudralib kelyotganmishlar. Yaramas! Odammas ekansan. Nima bo'ldi, aka? U kafega galis tuz kirgizmas ekan-ku. Kare? Bitmeyen su bu mesela. Su yok. Ana adam içmeyene gelmeyen. Ana ahval. Lekin galis tuz erkek kişinin kiyimini korku hisoblanarkan. Hozir nafaqat san'atkorlar. Sportchilarimizni ham kasb ishim galis tuzda yurishibdi. Mana agar ben yolg'on gapirayotgan bo'lsam Hasanboy shotdilar. Hasanboy, ha? Oq kasb ishimlarda, ha? Galis tuvlada qanaqa yutuvlarga erishdinglar? Tanjoningiz trend bir. Bizani konsertda ham turimda qarab qo'yamiz. Zor yigitsizlar lekin. Galis tuvlarni taqib olimpiadalarda mana qaranglar, yutuvlarga erishib, hammalarni xursand qilib yurishdi-da mana. Tanjonlik hisob bo'lsin. Shularning orasida endi shu futbolchilarimiz ham shu chempionatlarda narsalar qilib tashlasa zo'r bo'lardi. Yo'q. Qilishadi. Bizani bolalar kuchli. Men har doim konsert aytaman. Bizani bolalar, bizani o'zbek futbolistlari kuchli. Men isbotlab berganman, yana isbotlab ham beraman. Mana Odil Ahmedovni olinglar, hammamiz ham xursand qildi mana kuni kecha. Urgan golini qaranglar. Ha? O'sha Odil Ahmedov mana eng nomdor bir hali futbolistlar o'ynaydigan jamoada Shanghayda o'ynayapti. Endi xitoyliklar ham Odil Ahmedov bo'ldi. Markapchi ekan chaqirmagandir. Kuchli o'yinchi bo'lgan uchun chaqirgan-ku, to'g'rimi? Ey, manaman degan o'sha Ricardo Carvalho degan Real Madridda o'ynagan himoyachi ham zaxirada o'tiribdi. Odil 90 minut o'ynayapti o'shatdi. Sardor Rashidov mana Qatarda o'ynayapti. Server Jeparov eng kuchli haligi juda ham bir qattiq futbol bo'ladigan Eronda o'ynayapti. Aziz Haydarov mana Dubayda. Shuni gapirib tursam, bitta bola menga kelinma deydi. Jasur Hasanov bir yilda qaytib keldi-yu Qatardanmish. Nimaga qaytib keldi? Bilasanmi? Yo'q, bilmayman. Bilmagandan keyin gapirma. Jasur Hasanov Qatarga borganda murabbiy oldiga chaqirib, Jasur, bizani jamoada bitta gol urgan futbolchiga suyunch puli bor degan. Jasurga ham aytasam shu gap. U gapni eshitgandan keyin kopta oyog'iga tushdi, alda bor, uribga urgan, alda bor, uribga urgan. Maradona'nın bütün umurda 306 urgan golünü bir ayda urib qo'yibdi deydi Jasur. Kamanda degilar kepti murabbiyni oldiga, o'rtoq murabbiy, bizda ham bola chaqa bor, endi biz ham tirichilik qilaylik. Jasur orqasida ko'rinmaymiz biz. Nima endi bu? Yoki bizdan javobimiz ham bering. Jasur endi uni eshitgandan keyin nima qilaman? Nima qiladigan ishimiq bo'ldi men. Tinchgina o'zimni kuchim yetadigan zo'r, o'sha lokomotivda o'ynab qo'ya qolaman. Qaytib kelgan. O'shaning uchun bo'lar bo'lmas narsani gapirish kerak emas. Qanaqa kasb egasi bo'lishdan qat'iy nazar,
bitta kasb bo'lish kerak ekan. U futbolchi bo'ladimi? Boshqa kasb egasi bo'ladimi? Bitta kasbni ushlagan insonning ishi ham unumli bo'lar ekan. Barakali bo'lar ekan. 50 yil shaharga ham kelmasdan darada qo'y boqqan bir cho'ponni jurnalist eshitib qolib, intervyu olgani boribdi daraga. Borsa 50 yildan beri qo'y boqqan cho'pon qo'y bilan shaxmat o'yini o'tirganmiş. Jurnalist hayron bo'lib qopti. Haligi ko'zlarimga shom. A, hoy. Ma, baqir chaqir qilasiz. Qo'ying sal o'zingiz bosib, o'yin ketyapti bu yerda. Odam o'ylayapti, fikrni buzmasangiz-chi. Qattiq o'yin bo'yapti bu yerda. Mana o'tiring do. Hozir to'xtang, o'yin tugasin. Keyin gaplashamiz. Debdi qo'y. Qo'y. Okajon, qo'yi ham gapirtirib yubordingizmi? Aqlli qo'yibsiz bular, ey. Men qo'yil qoldim, lekin shaxmat o'ynasa gapirsa qanaqa aqlli qo'y ekan. Ey, nimasi aqlli debdi cho'pon. Ikki yubirga yeb o'tiribdi-yu. Qarang, qo'y bir marta yutgan ham. Ana. Lekin bugungi mana shu konsertimizga, Sadillani ajoyib bugungi kechasiga qadam ranjida qilgan, shotda o'tirgan yurtdoshlarimizga boya aytganimda yaxshi niyatli insonlar. Qanaqa kasb egasi bo'lishingizdan qat'iy nazar hammalarning kasbingizga Xudoim barakasini bersin, unumli bo'lsin, xonadoningizda tinchlik, xotirjamlik hamisha hukmron bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ana endi ayni damda mana shu Fayzi sahnamiz to'riga taklif qiladigan insonim. Inson deganimga hayron bo'lmanglar. Endi sizlarga tanish bo'lgan haligi estradamizning yorqin yulduzi, xushovoz xonanda, latofatli hamda maftunkor degan so'zidan sal nararoq o'tgan holda inson deb bekor gapirganim yo'q. Mana shu yerda o'tirgan barcha san'atkorlarimizni biz inson sifatida hurmat qilamiz. Hammaligi mana kamtarin, xushmuomila, har doim ko'rishganda salomalikni ayamaydigan insonlar. Men hozirgi taklif qiladigan insonni juda ham to'g'risini aytganda san'atlarini ham o'zlarini ham juda ham yaxshi ko'raman. Olqishlaysizlar. Men bilaman, olqishlaysizlar. Munisa xonim Rizayeva. Rahmat. Rahmat. Mana ham maqtab qo'yarsiz. Kop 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 k
Thank you.